Batman. Natijaga erishayotgan ko'rinamiz. Xo'sh, sen sababli biz pulni kuzatyapmiz. Yengil nurlangan pulli. Olomon pulga belgi qo'yilganini bilmaydi. Biz uni manbasini topishimiz hamda jinoiy javobgarlikka tortishimiz kerak. Bizda juda yaxshi. Harvey Dent. Unga ishonsak bo'ladimi? Xo'sh, u bizda mavjud bo'lgan eng yaxshi. Bu nimasi? Nima sen yashirinib ketmoqchi bo'ldingmi? Yo'q. Bu seni yo'qolish uslubingmi? Nima? Men o'girilaman va bu yoqqa qaraganimda sen yo'q bo'lasan. Yo'q. Hamma qoyil qolish kerak. Harvey Dent. Unga ishonsak bo'ladimi? Xo'sh, menimcha u bizda mavjud bo'lgan eng yaxshi. Harvey Dent. Unga ishonsak bo'ladimi? U bizda mavjud bo'lgan eng yaxshi. Batman. Haligi Batman. Men bir narsani topdim. Nimanidir? Men topdim. Sen topding. Dalil. Qandaydir dalil topding. Dalil topdim. O'sha yerda dalil topdingmi? Shu yerda. Yaxshi. Kimdir dalil qoldirgan. Sensiz bu dalilni hech qachon topa olmasdik. Men tahlil qilaman. Ilm bilan. Biz sendan qarzdormiz, Batman. Harvey Dent. Unga ishonsa bo'ladimi? Xo'sh, haligi u bizda bor bo'lgan eng yaxshi. Shoshma. Yaxshi. Bir daqiqa. U. Yaxshi. Xo'sh. Bir soniya qarama. U bizda mavjud bo'lgan. Bo'ldimi? Bir soniya. Shoshma. Yaxshi, endi. Yo'q, yo'q, shoshma. Yo'q. Qani? Ha. Yo'q. Yaxshi, endi. U bizda mavjud bo'lgan eng yaxshi. YouTube'dagi Anibro kanali uchun maxsus. Buni yoniq qoldira olasanmi? Men hamyonimni tushirib qo'ydim. Men uxlashim kerak. Qasamik!